Ota uyi. Tug'ilishga ruxsat bor, lek qolishga ruxsat yo'q. Ota uyi. Mehr-muhabbat bilan ulg'ayib turasan-u, uzatilib ketganda o'ylanib keladigan maskan. Ota uyi. Bor mehrini, bor injiqligingni, bor istaging muhayyo bo'ladigan joy. Ota uyi. Kelin bo'lib ketasan, mas'uliyat bilan yurasan. Ota uyi, qizim, qaytib kelmagin, uyat bo'lib qolasan. Ota uyi bor nasihat beradi, gardangingga mas'uliyatni iladi. Ota uyi sog'inganda bemalol kelolmaydigan maskan. Ota uyi hatto 10, 15, 20 yil sig'asan, lek uzatilgandan so'ng bir soatga kelasan. Ota uyi kamchiliklar bo'lsa dod deb ayta olasan. Ota uyi otang yuzga kirsa ham sen boladek bo'lasan.